Assalomu alaykum, bizni YouTube'da ko'rib turganlar, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugungi videoni oxirigacha ko'ring, chunki bugun umuman o'zgacha bo'ladi. Oldingizga yeyish uchun nimadirlarni tayyorlab, bemalol yotib olib, maza qilib ko'rsangiz bo'ladi. Chunki bugungi mehmonlarimiz ham o'zgacha. Hozir ularni e'lon qilaman. Demak, bizni bugungi mehmonlarimiz Allo Pro jamoasining a'zolari Kamron hamda Nabiy, marhamat. Nabiy deb e'lon qildim, bo'ladi, normallik. Assalomu alaykum. Azizlar aka. Endi Kamron o'zim akam. Qalaysizlar, kayfiyat? Yo, turaver, baribir. Hamma biladi buni. Assalomu alaykum hammaga. Bizni Chotki Show YouTube kanali orqali kuzatib turgan qadrdon tomoshabinlar, bugun xudo xolisa hamma yoqda konkilatib tashlaymiz. Qiziq video bo'ladi. Man ham shu Kamronni aytgan hamma gaplariga qo'shilaman. Xullas, hozir sizlarga qo'linglarga konvert beriladi. Hop. Konvertda 3 ta rasm bor. 3 ta mahsulot, narsa yoki joyni rasmi bor. Alindaqa rasmlar emasmi? Yaxshi rasmmi? Xullas, o'sha rasmlarda bor narsani kim birinchi oldimga olib kelsa, o'sha bugungi videomiz g'olibi bo'ladi. Oq uy rasm turgan bo'lardi. Hozir Amerikadagi. Короче, qo'limda ikkita konvert. Bittasi og'irroq, bittasi yengilroq. Qaysi birligini bilingiz. Qaysi birini olasiz? Biri baribir qiz bola birinchi. Tanla. Mana shunisi. Qani, marhamat. Ochamiz endi. Bemalol. Yuraklarimni kulab ketadi. Yurtibordimda. Ya, bemalol. Hozir Toj Mahalda rasm bo'lsa. Burj Xalifanimi? Mana bu nima? Mana shu yerda rasm tushishing kerak sen. Fo. Mana. Qiziq, qiziq. Maniki yengilroq ekan. E, mana anumi qizlaydigan kesak. Kesak. Tosh. Kesak-ku. Buni qayerdan olishni bilasizmi? Qurtlar bilan sotadi. Shunaqa bo'lsa kerak. Endi qolganini o'zinglar hal qilasizlar. Ovqatga soladigan bari. Xuddi shunaqa. Buni nomini bilmayman. Mana bu. Topib berishdi. Bir-biriga поддержка qilish yo'q lekin. Поддержка qilish Umuman yo'q, bir-biriga поддержка qilish yo'q. Bittasida summa bor, bittasida summa yo'q. Summa yo'q bo'lsa nima qilamiz? Yalinamizmi? Opajon, iltimos, Gulkaram deng. Metroni kassasiga iltimos qilganmisan hech? Shunaqa qilishing mumkin o'zi. Nima qilsa bo'lar? Nima qilib turib, man 6 Yo, yoshman. bilmayman unisini. Har qiz bolaga ham baribir. Ha, tanlasin, tanlasin. Yo'q, kechani shamol ko'rish yo'q. Qani? Bismillah, oy qo'lingizni oling. Kamron, agar manikida pul chiqmasa berasan, to'g'rimi? Yo'q, bitta-bitta ochamiz. Bitta-bitta ochamiz. Voy, yana iltimos. Pul bormi? Puli bormi? Yo'q. Yo, puli bor. 50 ming so'm. 50 ming. 50 ming so'm a? 50 ming. Ha, menda ham bor ekan. Ha, bu shunchaki intriga edi. Xo'p, 50 mingga 50 ming 50 mingga hozir sizlar borib, qo'linglardagi hamma narsani olib kelishinglar kerak. Kim birinchi olib kelsa, bugungi videomiz g'olib bo'ladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Shartga tayyormi hamma? O'zimiz yonimizdan qo'shsak nima qilamiz? Yo'q, mumkin. Aldash mumkinmi? Bizni operatorlarimiz kuzatib turishyapti. Bizni operatorlar bilan Oxirida. Biriktir. O'ylayapmanda, kelmay qolyapti hozir. Hozir o'ylayda men. Tirilganmiz. Ha, biriktirsakchi? Til biriktirish yo'q, mumkin emas. Lekin agar kim birinchi olib kelsa, o'shanga misli ko'rilmagan sovg'a bor. Misli Misli ko'rilmagan, unaqasi bo'lgan emas. Bo'lsa kerak. Yo'q, misli ko'rilmagan. Katta rahmat. Unaqasi bo'lgan emas. Bo'ldi, xo'p, da, ket. Mana men. Man Boshqa kelguninglarcha man xudo xohlasa sovg'alarni tayyor qilib turaman. Demak, 1 qaysi tomon ketasizlar o'zi? Ha, siz boshlavering. 1 2 3 ketdi. Bo'lsa sizga bo'lsa aka, qaydi? Ketdi, ochib. Hozir qaqqim mana buni oldiga borsak, menimcha mana bu ikkalasini ham topamiz. O'sha sotardi uchorusida, to'g'rimi? Shunaqa bo'lsa Ketdi kerak. uchorisiga. Короче, bugungi videoni ko'ringlar oxirigacha, zo'r bo'ladi. Biz shu paytgacha halol ishlaganmiz, halol topganmiz. Avtobusga boramiz. Ko'ring hozir nimalar bor. Mana Loviya, unaqa barik, unaqa. Agar ular Azim aka, keling, bu yoqqa keling. Azim aka, agar ular mashinada borib tez kelishsa nima bo'ladi? Hech qanaqa mumkin emas. Mumkin Ye, emas. Mashina o'tirishdimi? Ketishyapti. Ha, telefon qil davlatga, nima qilyapti? Ya, rostdan ketyapti, ey. Yurchi. Anular ketdi, anular ham. Ketdi. Azizjon aka, to'xtadi. Bo'ldi. Kamron yutqizdi. Men o'ynamayman. Bunday mumkin emas. Oson yo'li bilasizmi ishqilib? Siz bilasizmi? Yo'q. Toshkiluza, Tofuluza, o'zi o'zani o'zi o'zi. Nima edi u? Telefon qil, hozir davlatni gazini beraman. Ha, telefon qilaylik. Aka, turamizmi? Ketdik. Biz ketdik. Aziz aka, biz ketdik ha. Alo. Qo'ya turgan joyga qaytib kelinglar, ye bu kontent rasvo qilasizlar. Nimaga? Yo'q, mashinada mumkin emas u. Hozir Nabiy nimada boradi endi? Voy. O'ziga ayt, o'ziga ayt. Bugun metroda topgan. Ana. Yamro shunaqami? Davlat. Hozir kim sizlarni video olib ketadi, xo'p? Narsalar yig'ishtirib yur mashinada. Ketdik. Biz ham endi o'yin shartini buzamiz. Biz ham endi Azim aka mashinalarda ketdik. O'yin emasdi, manimcha. Aka, nima deb o'ylaysiz? Qanchada hozir topib kelamiz? Yarim soat. Yarim soat? Bizda yarim soat vaqt yo'q. Ketdi mana Toshkentimiz go'zal shahar o'zi. Radiolarda nimadirdi? Manga qarab. Chorsu bozor. Короче, o'yinni boshlanishida hamma narsa g'irrom ketib qoldi, planlar buzilib ketib qoldi. Mana biz уже ketyapmiz. Ne, biz qarab turishimiz kerak. Biz ham ketamiz. To'ppa to'g'ri. Biz 4 kishimiz, ular 2 kishi. To'ppa to'g'ri. O'zbekiston o'g'loni bo'lib yuribmiz o'zi. Зато bizaniki osonroq topiladigan narsalar. Osonroq, keyin biza xudo xolis tezroq boramiz agar Azim aka tezroq haydasa. Ya, mana kelayotgan o'shalar emasmi? Ya, ular emas, ular emas. Ketaverdi rostdan. Ha, mayli, ketaverdi. Bular hali ham umid qotgan ekanlar ketmadi deb. Men ham shunga hayronman ki, rostdan o'tirib ketaverishdi. Mani bitta o'zimni крупный da man ko'z yoshlarim ko'rinsin. Kamroq man sendan xafa bo'ldim. Вообще sen bugun mani tashlab ketayotgan, ertaga nima qiladi? Ana. Ertaga manimcha вообще ofisga boramiz. Ey, вообще не tosh qildi lekinchi, вообще. Men bo'lsam yig'lab yuborardim. Gijgijlaydiganlar bo'ladi. Sepadiganlar. Xullas, Mehri Daryo qadrdonlar, biz hozir 15 minutda borib Chorsudan hamma narsalarni topib kelamiz, xudo xolasa. Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqach, faqat yig'lamagin gunohim ne deb aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et ey yor, nur tomsin lablaring sohillaridan ayt. Senday go'zal qiz yana qayda bor? Kipriklar uzun kokillaridan. Nabiyni rosa yaxshi ko'raman, lekin hozir uni metroga tashlab o'zim mashinada ketdim mana. Ketdim. Yo, mana bu binoni qaranglar go'zalligini. Toshkentimiz go'zal shahar. Siqilganimizga qo'ying, Azimjon aka. Tez Bo'ldi. siqilganmiz. Ummonni qo'ying. Vo, tema Ummonni lekin. eshitdik-ku. 8 etaj. 8 etaj. Biz hozir qaysi tomondan chiqib qo'ydik? Ha, Дружба tomon, Дружба tomonda. Bitta o'ngga burilib ketsa hozir. Ha, bo'ldi. Iloyim, iloyim ularni ГАИ lar to'xtatsin. Voy, voy. Iloyim ГАИ lar to'xtatsin. Ano akani shtraflari bo'lib, mashinani olib ketib qolishsin. Davlat senga shuncha problema kerakmi? Bitta videoni deb. Mani duoyim o'tadi. Manga, кстати, yordamga зато Firdavs bor. Ha, biz birgamiz, xudo xohlasa. Alo. Yarimta yarimta bitta bor Toshkentdan. Ko'nglimiz yarmi shunda. Bunaqa emas, o'zimizda ommabop, zamonaviy nima YouTube'dan qo'ysa bo'lmaymi aka? Ommabobidan qo'yib beraman hozir. Ommabop, zamonaviy faqat ani Green 71 ga ani jonginam yurak og'riydi, bo'lmasa bu. Ishqiy qissalarning barchasi bekor. Menimcha sevgi deb hech kim o'lmagan. Lekin yaralgandan beri bu dunyo uni sog'inishdek azob bo'lmagan. Qanchalar qadrli, go'zal bu nigoh, ko'rdimmi qalbimga mehr to'ladi. Ismini yodimdan chiqarish gunoh. Hatto suratini sevsa bo'ladi. Voydod, voydod. Sharab, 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 deb sharab, sharab. Sharab, sharab, sharab. Biz qadrdonlar Pochta Chorsuga yetib keldik. Hozir bu emas lekin aka. Narigi tarafiga borishimiz kerak. Nari tomongami? Ha. Mana hozir 21-asr. Вообще-то, unaqa nima edi? Siqiladigan zamon. Siqiladigan zamon emas. Lattasi qiladigan zamon. Firdavs. Nabiyga ber telefonni. Alo. Ha, yaxshimisan? Ketyapsizlarmi qidirib? Bo'pti Nabiy, o'zingni ehtiyot qil. Bo'pti, xo'p. Avtobus yetib oladi. Sizgami? Hozir yetib olganda to'shni yutqizgan bo'lardik. Bilmayapti, man bilyapman. Mana Chorsuga yetib keldi. O, ani gumbazni oldiga borib, yur trakker. Ketasiz, bemalol o'tib ketasiz. Bemalol o'tib ketasiz. Yuring kennayi, o'tib ketasiz. Ket. Mana o'tdingiz mana. Ketdi aka, siz ham o'tdingiz. Endi mana biz o'tamiz. Ketdi, bosing. Hozir man hammasini bilaman xatlarni. Yana ham tepaga chiqsa, любой narsa topsam. Yana Mana bizga berilgan uchta narsalar. Aka hozir. Bunaqa kesak, barg, illoviya. Hammasi Bizga bitta joyda turibdi. 50 ming so'm berilgan. Man zubdayu, yuzdayu demoqchi ekanman. Zubdayu pul oshib ham qoladi. Mana nima? Лавровый лист bu. Chillakilarga o'xshab, ye? Ye. Kelyapti-yu mana odam. Nima kelyapsiz Azimjon aka? Sizlar shoxida yursanglar, biz bargida yuramiz, to'g'rimi? Hozir men mazza Javob berasan sen. Mana ortdan to'g'ri boramiz, bizani anaqamiz yo'limizdan to'g'ri, yaxshi tepaga. Bo'ldi. Shashlikni bitkazayapti aka, shashlikni. Aka, mana o'sha necha tezlikka chiqasiz? 50 plus. Tayyormisizlar? Bu tomonda bozor. Короче, hammasi plan bo'yicha ketayotganda hammasi o'zgarib ketdi. Ular birinchi boshladi, keyin biz ham boshladik, biz kelib bo'ldik, endi ular keldi. Ko'ramiz oxirida nima bo'lar ekan. Opa, menga mana bunaqa tapish kerak. Farqi yo'q razmerini, eng kichkina, eng arzon, barcha arzon kerak. Necha bu? 30 ming necha razmer? 36. 36, 30. Sal ikkita katta razmerni bering. Salom, yaxshimisizlar? Charchamasizlar? Yana bitta katta razmer bering. Yo'q, barcha. Bo'ldi, xo'p, necha pul bu? Xolajon, pulim вообще yo'q desan. Maksimal arzonlashtirib. Yana. Yo'q, undan 25 qilib beraman, bo'ldi. Bo'ldi, shart emas, xola, rahmat. Ularni olamiz, pulimiz oshib qoladi-yu, o'shanga прикольный nimadir olamiz. Masalan, kamroq yutqizgandan keyin siqilib qoladi, ko'nglini ko'tarish uchun nimadir olamiz. Salfetka olamiz. Yo'q, Ko'z yoshlarni artish. Alo, ho aka. Ha, voy, kameraga olib. Seni 17 Pro Max sotib olgan do'sting. Gumbaz qayerda edi? Hozir nima qidiryapsiz? Hozir mana buni olamiz. Keyin mana buni oldi rasm tushamiz. Qirqqa bo'lib berdik, 40ga. Voy o'linamchi. Voy. Kamronga nima deysiz, Kamronga? Davronga dardim ichimda deyman. Xo'p, mana bu nima ekan mana bu? Assalomu alaykum. Qancha ekan? 25. 50 mingni shunaqa qanaqa qilamiz, ha? Boramiz, ha? 50 mingni mana. 5 million yetadi manimcha. Bo'lishi kerak. Juda menga dushi yordam beradi. Qarang, mana shundan 5 mingga bering. Nabiy лавровый лист dan bor. Mayli, 50 ming so'm. Berayotganim oling, qarang, berayotganim oling. Qo'ldan qo'lga o'tadi deb pul qo'lda kiraveradi. Qani bilasan, mani qo'lim kirmi kirmasmi bor. Ya. Voy, bu Paxtakor metro-yu. Men buni Chorsuda deb o'ylayman. Paxtakor metro-yu bu. Bo'ldi. Brokolini oling, bo'lmasa Paxtakor metroga bosamiz. Brokkoli qayerda bor o'zi? Assalomu alaykum. Aka, sizda bunaqa narsa bormi? Eng tagida turib berasizmi? Yo'q. Bor. Kutaman. Anchadan beri iPhone olgingiz kelib, lekin pul yig'olmayapsizmi? Unda sizga Smart Hub'ni tavsiya qilaman. Chunki Smart Hub do'konida bittagina pasport evaziga istalgan iPhone'ni xarid qilsangiz bo'ladi. To'lovlarni o'z vaqtida qilib borasiz va iPhone sizniki. Taklifim sizga ma'qulmi? Unda nima qilib o'tiribsiz? Mana shu raqamlarga yoki mana shu akkauntga murojaat qiling va iPhone'ingizni tezroq kelib olib keting. Sog' bo'ling, charchamang. Videoni ko'rishda davom eting. 50 mingcha ko'p yo'qotdim sizga. 20 000 bersalar ham oshirib borardik, manimcha. Qani oxirgisi nima? Ha. Yomon bir. Manimcha 10 000 berishgan. Ovqatdan boramiz. Qorong'ichilik. Ovqat samoy qilib olsa, biz tez borib beramiz, lekin ikkalamizdan ovqat yeb inshaalloh siz Shalama olamiz, uxlashga. Mana bundan berib yuboring. 5000. Счёт imizda 45 000 so'm qoldi. 45 000, namiga 5000 ketdi. Assalomu alaykum. Aka, sizni anaqa bormi? Voy, mashina olmoqchi edim. Assalomu aka, mashina ozgina bering. Aka, mashina ozgina olsam mayli. Ketdi bu. Assalomu alaykum. Aka, brokoli bormi sizlarda? Rasmini ko'rsating. Bu karomga o'xshagan. Mana shuniki yangi qavatda. Assalomu alaykum. Aka, mana bundan kerak menga. Kichkina arzonroq farqi. 5000. 5000. Boy 50 000 qani? Nima topaman? Mana shu qayerda sotadi, mana shu. Bormi sizda? Bor. Qancha turadi? Mana bunisidan. Qancha turadi bu? 5000. 5000 lik bering. Yeb ko'rsa bo'ladimi? Degustatsiya, degustatsiya. Mana 5000. Rahmat. Mana men ko'rsam bo'ladi uka? Yo'q, yemay qo'ya qolaman. Biz uchalasini ham oldik, endi A'zo kanalga qarab yuguramiz. Mashinaga qaytamiz hozir. Keyin Paxtakor metroga haydaymiz, aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Yugurishimiz kerak. Ha, biz oldik-ku. Come on! Ha, sen narsalarni ham bo'ldim. Ketdik. Ilohi omin. Yo'lda tirbandlik uchrab qolishdi, Allohim. Unaqa yugurib bitirib o'tirish mumkin emas edi lekin. Voy, menga ham ber. Firdavs. Voy, menga ham ber. Voy, it ekan. Paxtakor metro Cityga yaqin edi shekilli. Ha, oldi. Bilasizmi bu yerdan yo'l o'shatga? Bu hasrashimni qaranglar. Qadrdonlar, operator aka. Hasrayotdilar. Mana siz bilmadingiz-ku? Mashinani topaylik. Firdavs? Mani pul o'rganmadingiz-ku? Yo'q. 10 000 qani? 10 000 emas, 15 000 yo'q. Ey! 10 000, 10 000, 10 000 bo'ldi-ku. 5000, 5000, 5000 bo'ldi. Bering 15 000. Azgara, mashina kerak. Manikini ham olishibdi-da, man bu shu narsani ham olishyapti. Baribir kim birinchi Ketishdi ular? Ketishdi ular. Qayerda ketishadi, jinnimisan? Ketishdi. Ketib bo'ldi, aka. Ketib bo'lishdi, ha. Ha, mashinasi shu. Voh, bo'ling. Boraylik, borgani beraman. Hozir bering. Hozir. 15 000 aka, mana bunaqa tarzda bersa o'yna 15 000ni. Nimani? Mana pulimga oldingizmi? 15 000 nima? 15 000 bering. Sen ovqatlanishga ham narsa oldinglar. Ha? E, gap yo'q. 15 50 mingga. Voy, 35 000 qoldi. Fedul, 15 000 bering. Voy, biling, nima bu парковка? Hozir. Qadrdonlar, hozir cho'nchagimni ko'rsam, ichida barg, anavi loviya, bir narsa, mana bunaqa narsalar bo'lib yotibdi. Cho'nchagim ichiga тапочки solganman. Xullas, borganda ko'rsam, lekin бардак bo'lib yotibdi ichkari. Lekin hamma narsani yig'ib bo'ldim. Bitta rasm tushsam bo'ldi. Nabin narsalarni ham yig'ib bo'ldim. Shunda Paxtakor metroga boramiz, rasm tushamiz, keyin qaytsak bo'ldi. Qadrdonlar, biz hozir o'yin shartiga ko'ra, mana hozir парковка ga pul berasiz aka, mani pulimdan minus qilamiz deb o'shani ham. Hozir bitta тапочка ga pul berdik. Broklinga aka yo'q 5000 berdilar, 5000 berdik. Shu bilan mana bunga 5000 bersak, 25 5 35 15 ming pulimiz ortib qolyapti. Qizig'i, Yig' mana bular. Biz narigisidan chiqsak tez bo'lmaymizmi? Bo'lamiz. Albatta. Chir. Nima bo'lyapti? Kamroq ovqat yemaysanmi? Sen kimga ko'rsatding? Sanga emas. Sanga emas. Biz qayerga borishinglar kerak bilasizlarmi? Paxtakorga borishinglar kerak. Ey, yoqalisiz. Ha, hozir o'zimga yordam kerak bo'lib turibdi singlim. Qani anavi Monza? Monzachilar, shu yerdamisizlar? 15 ming so'mda aytdi. Ofismi? Yo'q, 15 ming so'm olgim. Ko'ringiz issiq bu. Yo'q, men 15 ming so'm. Rostdan. Короче, bugungi kontent umuman o'zgacha bo'ldi. Umuman o'ylagan plan bo'yicha ketmadi, но, zo'r. Shunda ham qoyil qolaman agar anavi birinchi yetib borsa. Kamroq yetib borsa. Somsa chopi anaqa beryapti-da. Ne qoyil qolasiz? G'irrom qilishdilar. Lekin ular birinchi chiqib ketuvdi. Bo'ldi keyin. 15 ming so'm. Ha. Yo, somsa nechta oldinglar? Ikkita oldim. Ikkita nechi puldan ekan xo'p somsa? 7,5. Ha, 7,5 ming ekan. 15 ming so'm bering. Hozir anu, mana mashina, Yo'q, 15 nima ming. mashina edi Yo'q, bilasizmi? 15 ming. Ana shu 15 yerdamisizlar, mo'zachi. Gapirib 15 turing ming. Azbaga. 15 ming so'm. Oladi. Oldingda. Mana biz yonma yonmiz. Давай, bosinglar. Birdan 15 ming so'm. Endi гонка qilishimiz kerak ozgina. Ha, гонка. Monzachilar, qanisizlar, monzachilar? Qolib ketdinglar. Mana bu pulni maydalamoqchi bo'lasiz-ku. 10 mingtaligi maydangizmi deysiz masalan. 9 ming so'm beraman. Ya, ana halollik. Mana anaqasi bor. 10 ta Komissiya. odam. Komissiyasi bor yo'q. Nima joyda komissiya? 1%. Azimjon akam ozgina o'tib ketib qoldilar. G'irrom qilishdi ular. Biz ham mashinaga o'tirib ketsak, ular ham Azimjon aka mashinalariga solib olib ketdilar ularni. Короче, g'irrom bo'ldi. Ko'ramiz endi hozir. Yo'q, nima bo'ladi. Ey, Paxtakor yonimizda emasmi? Ha, yo'q, yonimizda emas. Paxtakor anavi Mirzo Ulug'bek metromi? Qo'yishganmi? Hurmatli mashina haydaydigan ayollar ham, erkaklar ham, akalar ham, ukalar ham hamma. Kimdir yo'l bersa yo kimdir qisib qo'ysa, bundoq qilsangiz xursand bo'lib ketadi shu. Ba'zida shuni ham qizg'anadi, bilmayman nimaga. O'zi ham har bitta qizilga to'xtadik. Onasini emsin chiqib Bo'ldi, mana shu qo'yib qo'yavering, tez bo'lamiz. Shunda boramiz, videoga tushamiz, kelamiz. Qarab turinglar, kinolardagi sakrash qilamiz. O'zi kim tushib yuboring. Ketdi, bo'l. Bo'l, ozmizda. Ketdi ya. Короче, qadrdonlar, biz hamma shartni bajarib bo'ldik. Rasmga ham tushdik, o'zim sotib olishim kerak bo'lgan narsalarni ham sotib oldim, pulimiz ham ortib qoldi. Nabini olish kerak bo'lgan narsalarni ham oldim. Faqat bitta shu no tarafi biz menimcha kech qoldik-da, ular bizdan oldin bordi. Ну, birinchi borish muhim emas, to'g'rimi? Shartni zo'r to'liq bajarish muhim emasmi? Balkim bilmadim. Hozir borib shunga tortishamiz biz g'alaba uchun. Last Christmas I gave you my heart. Ko'rsin, ko'rsin. The Jolly Joe. next day. Mana orada anaqa bor ekan. Mayda yo'lka. Mayda archa. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas in a Happy New Year. We We are champions. Champion. Hayda. Hayda. O'zgartirdi. Nimaga biza chet elliklarni qo'shig'ini anaqa qilishimiz kerak? Manimcha aka Kamronni tanishlar, ya'ni cho'zyaptilar bor. Ha, yo'q, brat. Assalomu alaykum. Kamron taniysizlarmi deyman? Ha, cho'zyapti. Aka rahmat. Voy, tanishmas ekanlar. Biz keldik. O'zgartirdim o'zimni. Atrofim yoqmagan. Yodlash kerak ekan. Yo'li qarasak. Uchta narsamiz. Ucha. बोले चूड़िया बोले। Oyponmi? Oypon. Ya, iPhone. 15 ming so'm, Firdavs. Olsangiz Yo'q, yemayman. 15 ming. man yuboraman bo'lmasa. Bo'pti. 15 ming. 15 ming. Bismillah, mana ovqatlanayotgan gapirib bo'lmaydi o'rtoqlar, bilasizlar. Bir tiyin ishlatmadik. Mana shuncha tekinga olib keldik deb kamroq. 200 ming bor ekan. 200 ming, 15 ming olish kerak. Chiqani? 200 ming bor ekan. Ko'rmayapman. O'laga 200 ming. O'rtada turib ko'rdim man, ko'rdim. Biz hozir omad sizlardan oldin kelib turibmiz. Uchta narsani ham, mana rasmdagi uchta narsani qo'limda ko'rishingiz mumkin. Va biz boya syomkani boshlagan joyimizdamiz. Kelmay qo'yursa kerak. Uyga ketdik ham, yangi yo'lga ketdik ham, ismini maydonidan. Telegramdan yozamiz aka, kelmay qo'ying. Biz uyga ketaverdik. Shuni bildimki, Azim akani вообще nima edi? Xotiralari yaxshi emas ekan. Hozir o'zlarini operatorlarini ismlari eslarida yo'q, nomerlari, mashinalarini nomeri eslarida yo'q. Davlatmi? Kimni aytyapsizlar? Kim? Nima qilyapmiz o'zi bu yerda? 50 ming so'm berilgan puldan 20 ming so'm va yana undan ortiqchasiga bonusiga 200 ming so'm pulimiz bor. O'yinimiz sharti bo'yicha ortib qolgan pullar qaytarib beriladi boshlovchiga. Umr o'tar, vaqt o'tar. Farzandim faqat telefon o'ynaydi deb nolaveradigan ota-onalar. Ha, o'zinglar shunaqa o'yinchoq magazinga kelib o'yinchoq olib beringlar-da. Bu do'konda o'z qidirgan hamma o'yinchoqni 100% topa olasiz. Bittada. Davom etaylik. Bu do'konda nafaqat farzandingiz, hatto o'zingiz ham o'yinchoqlarni xarid qilib, maza qilib o'ynasangiz bo'ladi. Umuman olib aytganda, bu o'yinlarni oila davrasida o'ynashning o'ziga yarasha gashti bor. Azim aka, reklama olaylik. Shoshmay tur, buni tushuni qara. U. Salta qilib bering, salta. Tayyormisan? Aka, aniq xatolishmi o'zi? Ukam, armiyada xizmat qilganman. Bittada. Xullas, mana do'kon, mana o'yinchoqlar. Bemalol do'konimizga tashrif buyursangiz bo'ladi. Ja kelishga erinsangiz, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati ham mavjud. Sizlarni Little Toys o'yinchoqlar olamida kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Men ketdim. Manga ja unaqa yomon emas. Yesa bo'ladi. Zo'rmi? Ha. A few moments later. Rostdan zo'r ekan mazasi. Ha, yo'q, yog'iga shoshmaymiz. Kech qolib bo'ldik baribir. Yo'lda probka, keyin mashina qo'yishga joy topolmayapti. Joy ishingga. Kamron? Qayerdasizlar? Ha, ana. Sizlar g'irrom qildinglar, Azimjon aka. Nimaga? Ssenariy bo'yicha siz mana shu yerda kutishingiz kerak edi. Siz g'irrom qildingiz. Operator ketishi kerak edi. Mashinada mumkin emas dedimi o'zi? Mumkin emas demadingiz aka, Aytdim, demadingiz. Siz mana shu yerda qolib bizga telefon ssenariy ham o'zgarib ketdi. Sen o'zing yugurib ketib qoldingmi mashinada? Bular nima qilardi? Xo'p, Bizni- tasavvur qilsam Man mashinada razmeringni moslab oldim. Agar senga to'g'ri kelsa. Yo'q. Ha, Necha olding? 37. Problemani qildim, kelib chiqoldi. Ha, keyin bunaqa oldim. O'sha Brokoli. Tabiiy qidirayotgan narsalarni ham oldim. Rasman nechi pul ishlatdinglar sizlar? Bizda 35 ming qoldi. 35 ming qolmadi. 210 ming, 200 qancha? 235 ming. Sizlarda qancha qoldi? Ya to'g'risini aytaman. To'g'risini aytaman. Ya endi 240 ming. Bizada necha bo'ladi? 200 dan necha ming qoldi? 240 ming. 220 ming deb. Voy, 100 yutqizib qo'yding shu. Tortimda yana 400 ming bor. 240 ming. 210 Ha, ming. 15 ming Mani aytdi. endi 1 million 300 ming pulim bor. Mana 2700 dollar bor. Mani olimni jentralari bor. Mani 10 sotuq qo'lim bor. Ertaga uy qurib, o'sha yerda uy quraman, keyin senga sovchi jo'nataman men. Vo! Voy, bo'ldi. Kamron yetdi, Kamron. Bitta gapir. Sen hozir menga hammani yonida shunaqa baqirayotgan, ertaga urasan-da. Yo'q, Bu yoq oilaviy tema, bu yog'ini olib yotmayman. Bu yoq oilaviy tema. Biron oila. Arzon, sifatsiz Xitoy. Nima olib keling? Dubayskisini olib kelingmi aka? Bo'ladimi? Olmayaptilar videoga, to'g'rimi? Yo'q, o'tdi nima turibdi? Ovozmi? Operator hamchi qanday turibdi? Turibdi? Turmayaptilar. Просто tu. Yo, yomon qilasiz gapni, qo'shilib bizga. E, to'xtanglar, hozir ikkita bosib olay. Rasmni ko'rsataman hozir, kelinglar. Hani birga birga yo'q. Tez olgan. Yo'q, tushibdi. Yutqizganini bilib tushibdi biroz. Demak, bizni videomiz mana shu yerga kelib o'z nihoyasiga yetdi. Hamma bilib ko'rib turganidek, bugungi g'olibimiz Nabiy. Hozir men bitta narsani aytay, agar men hozir yutganimda, bu Nabiyni ham g'alabasi bo'lardi. Chunki men g'alabam Nabiyni ham g'alabasi, Nabiyni g'alabasi Nabiyni g'alabasi. Shunda bugun do'stlik g'alaba qozondi. Yo, Nabiy g'alaba qozondi bugun. Juda ham anu Turib gapiraveringlar, man kulmang. Haqqoniy siz ham kulmaymiz aka, группа поддержки мужской солидарность deb qo'yibdi buni. Oila bo'lib qoldi, man bo'lachi. Короче. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor. Ikkalanglar ham yutdinglar deb hisoblaymiz va sizlarga bir arzimas sovg'amiz bor homiylarimiz tomonidan. Arzimas, arzimas, arzimas. Hamma ketdi ana. Demak, bu Smart Hub telefon do'koni sizlar uchun maxsus sovg'alar. Smart Hub telefon do'koni. Nimaga aynan Smart Hubligini tushunmadim, qanaqadir g'alati yo'q hub. Aqlli markaz degani. Ha, yo'q. Sizlar Normal. Xo'p, homiylarimizga rahmat, joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin, biznesinglarga Allohim baraka bersin, rizqinglarga Uncha narsa yo'q. Ha, yo'q. Keyingi safar 17 Pro Max berishadi. Homiylar sizlarni shaxsan Kamron o'zi e'lon qildi. Shuning uchun menga qo'shimcha Ha. Smart Hubga rahmat. Men boya ko'rib bo'ldim mashinani ichida hamma подарка larni. Va hammasi shirinlik. Menga berib yuborasan, ko'rib. Hali съёмка dan keyin olib qo'yardi. Bugun Kamronga og'ir kun bo'ldi. Sen og'ir ko'tarmagin, men o'zim ko'taraman, keyin o'zi yeydi baribir. Yeb qo'yish bo'lmadi. Xullas, bizni oxirigacha ko'rganinglar uchun, qo'llab-quvvatlaganinglar uchun rahmat, layk bosganinglar uchun Oxirigacha rahmat. Ko'rmaganlarni g'iybat qilib tashlaymizmi hozir? Nima oxirigacha ko'rmaydi Nimaga masalan? mana? Iloyim o'shalar deb boshlang. Telefoninglar buzilib qolsin. Yoqmaysizlar bizga. Oxirigacha ko'rmadinglar. Короче, laykka bosib qo'yinglar. Eng muhimi shu. И подписка ni ham bosib qo'yinglar. Hech qanaqa pulli emas, u tekin. O'zichi biza layk, komment so'rab o'tirmaymiz. Ha. So'ranglarga qo'yib, ссылка sini qoldiringlar, undan ko'ra o'shanisi foydaliroq. Bo'ldi, videoni tugatamizmi? Tugadi. Hammanglarga rahmat. Xayr! Xayr. Ovozimni qarang. Aks sado. Maniki aks sado. Aks sado. Hozir PP samakilar keladi. Aks Aks o'yladingiz, kim balandroq baqirish? Yo'q. Ketdik, bo'ldi.